Bilasizlar, qora ochganda asab buziladi. Taxoni kapotining ustida steak pishiramiz. Nima bo'ladi? Bitta ko'ramiz. Akala, steak pişti. Bu o'z yo'liga moshinaga nima bo'ldi bu o'ylaysizlar? Moshinaga polni kuzi brom filokasidan o'rganmiz. Kuzovga o'tganmi yo'q, bitta ko'ramiz, shilib ko'ramiz. Yaqinroq. Gap yo'q bor-ku, hech narsa qilmagan ko'ryapsizlar aka. Bu lumar filonkasi bo'ladi, 10 yil kafolatligi akalar. Bu video bizga nech pulga tushgan? Kommentariyada yozib qoldirasizlar. Joningizga sog' bo'lsin. Bitta like bosib qo'yasizlar. Charcha qolmanglar.